Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Bizning kanalimizda juda ko'p kommentariyalarda limon sohasi to'g'risida ko'proq video talab qilishyapti, ya'ni qaysi navni tanlash bo'yicha. Hozirda ko'rib turgan limonlarimiz 3 yoshli, 4 yoshli limonlarni shunday olib borib ekasiz, 2-yilda sizda hosilini ko'rsatadigan Tashkentskiy Mir degan limonlarimiz. O'sha hozirgi kunda jahon bozorida ham, O'zbekiston bozorida ham en yukarı çukurlarda turadigan limonlarımız. Hozirda dehqonimiz bilan mana shu limon sohasidagi ma'lumotlar bilan sizlar bilan tanishishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dehqonchilikka, bizneslarga baraka bersin aka. O'zingizni qilib turgan ishlaringiz haqida ozgina ma'lumot beramiz obunachilarga. Mayli, bu limon Tashkentskiy Mir degan limon. Bu hozir jahon bozorida birinchi o'rinda turgan limon. Bunda hozir o'ta talab kuchayib ketdi. Mana shuni necha yildan beri shu limonni shug'ullanayotgan bo'lsak, mana hozirgi biz olib borib ekayotgan limonlarning yarmidan ko'pi o'lib ketyapti, qurib ketyapti. Yosh limonlarni olib borib turib sotyapmiz-da, pulni olgan odamni tarbiyalamasdan qiynalib qolyapti. Shuncha mana 3 yoshli ko'chatlarda aka mana to'g'ri olib borib turib, olaylik, mana shuni kimga olaylik? Mana bu tasni olaylik, mana buni shoxlar, mana shu ona shoxlar mana. Endi mana limonni kichkinasi. Mana endi katta limonni qo'yganimiz yo'q-ku. Mana sizlar ham har bitta shu bir o'zida boradi meva qiladi. Bir mevasini ko'rgan ko'chatlarimiz. Shuni ko'tarib turing-da mana. Ha, mana bu eng kichkina ko'chatingiz mana shu qo'lingizdagi. Mana shu ko'chatlar mana. Bu hozir 3 yillikmi bu, necha yillik? 3 yoshli ko'chatlar. Mana shu ko'chatlarning hammasini ko'layotirganda kuzda shularni mevasini bir qatar terib olganmiz. Ha, bular уже hosilga kirgan. Hosilga kirgan, terib olganmiz. Hozir mana olib bordimmi? Liboy toshlik shaharlik yer bo'lsin. Salapani shunda yirtadi, tomirini buzmasdan mana shu bo'yicha. Shuni ko'mib qo'yaradi. Salapani ochib qo'ysak, bo'ldi, salapani ochadi, o'sha joyda chuqurlar shuni kesdi. Salapani olib qo'yadi, yarim paqir suvni quyib turib qo'yaradi. Shu bir mumning mevasini oladi. Aha. Masalan, yaxshi qaradigan bo'lsa 5 kilo bir mevasini olish mumkin. 5 kilo bo'lmaganda shu hosil beradi. Shu bir hosil beradi. O'tgan yilda mana hosilni terib olib turib, qo'ygan ko'chatlarimiz mana aka. Endi buni o'tgan yilda mana 100 mingta ko'chat qilganmiz. 100 mingta shu ko'chatdan bor edi. Samarqand, Jizzax, mana shu Pop, mana Farg'ona ashuncha klientimiz bor, kelib ketayotgan. Hozir mana sotuvda yana bir 20 mingta, 30 mingta shu ko'chatdan bor. Endi mana hozir obunachilarimizni misol uchun limon sohasiga qiziqadigani bor, biladigani bor, bilmaydigani bor. Bilmaydiganlar misol uchun olib borib ekadigan bo'lsa maslahatlar qana bo'lyapti? Bilmaydigan odamni ko'chatni bizdan oladimi, boshqa birovdan oladimi 24 soat konsultatsiyasini beramiz. Bizdan ko'chat olib ekayotgan odamni borib yerini o'rganamiz. Yerini mana naqa qilib ekasiz deb ekish konsultatsiyalarini hamma yo'qini ko'rsatamiz. I ekkan yerimizni kesishni, shaklini, qaysi payt qanaqa zahar sepish kerak, hammasini olib borib texnologiyani ko'rsatamiz. O'zi limonda asosiy o'sha shakl berishga bog'liq. O'sha shakl berish. Erkin shoh ko'payib ketadigan bo'lsa, hosildorlik kamayadi. Hosildorlik kamayadi. Buni o'sha demak, shakl berish ham bu eng shaklni beramiz. Qayga olib borib ekdikmi? Bitta brigada bilan borib, buni naqa qilib shaklini oladi deb turib, biz kesgan niyatimizni 100% javobini berib turib kestiramiz. Mana endi bir tup limondan 120 kilo, 130 kilogacha olyapmiz. Buni uyga kesadigan katta limonlar. Bu endi o'sha katta limon. U 8 yasharlik limonlar. Qancha hosil beradi deyapsiz hozir? Bu o'sha 8 yasharlik ko'chatlarimizdan 120 kilo, 130 kilogacha meva olyapmiz. Zo'r. Bu 8 yillikda. Mana endi hozir narigi hovlida bor, uchastkada mana endi hamma ona katta joylar olib, asosan hozir mana gektarlik deb ishlar boshlandi. Bir gektar yerdan 80 tonnadan 100 tonnagacha limon olish mumkin. Qachonki biz aytgan uslubda ekilsa. Mana ashunaqa qilib ekish uchun mana biz 25 sotik yerga ekib 450 ta ko'chatni ekib qo'ydik. Mana hozir chiqamiz, o'sha uchastkadagini ham ko'ramiz. Bo'laveradi. Yaxshi, hozir yana bir narsani so'raymiz. Mana bu issiqxona haqida ozgina ma'lumot beraylik. Limon sohasida qanaqangi issiqxonalar zarur bo'ladi? Endi issiqxonalarda yerdi betida hosildorlik ko'p bo'ladi. Yerdi yuzasida. Yerdi betida hosildorlik o'ta yuqori darajada bo'ladi. Aytgan darajaning bir hosilni beradi. Buni chuqurlar endi atablini qilinmaydigan joydagi tepkichalar bo'ladi. Endi bu yerdi betidagidan ko'ra hosildorlik sal pastroq bo'ladi unda. Nima sababdan endi? Sovuqroq bo'lgani uchun. Yo'q, sovuqroq emas. Bu chuqurda shabadani aylanmaganini hisobiga. Bu etidan keyingi rasa gullayotgan paytda limon mart, aprel, may 3 oy ichida 7 marta gullaydi.
Endi mana bu yopiq chuqur yerda tashqaridagi ob-havo sharoit bo'lmaydi bunga. Ha, havo aylanishi bo'lmaydi. Shamol shabada bo'lishi kerak. Ko'cha bir-biriga lipnotni yopishib qoldimi, chuqur yerda dam bo'ldimi, bu gul tashlaydi. Endi gullarda gulini tashlamadi, ushlab qoldi deylik, bahor salqin kelib. May oyi, iyun oyida mononi ichidagi mevani danagi qizib qoladi, kuyib qoladi, qaynab qoladi. Buni buni unaqa chuqur joylarda shamol yurmagani hisobiga dimlanib qoladi. Dimlanib qoladi. Chunki yerning betida shamolda borki, shamol aylanyapti, yerning betida yuqori darajada. Endi yerni yuzasida bilamiz, limon kamida 3 metr, 4 metr qovlashi mumkin. Buning uchun yaxshigina arka bo'lish kerak, shamolga chidamli. Bu yer pastida bo'lganmiz, mana hozir ko'rib turibsiz, yer yuzasidan kamida bir 2 metr xolos. 2 metr o'sha 1.80. Bu endi shamolga zo'r bu. Bu shamolga zo'r. Endi aslida buni Qo'qon territoriyasida shamolli joylarga karkaslarni qaysidir uslubda sal baqvat qilish kerak. Endi buni bizda buni Namanganlarda bizning territoriyalarda undaqa katta shamol bo'lmaydi. Biz 4 metr stulkani 4 metrgacha ko'tarib turib, keyin arka qilganmiz, hozir mana ko'rsatamiz. Hozir o'sha demak, o'sha 8 yoshli tiklisamizga o'tamizda, razmerlarni u yerda gaplashamiz. 8 yasharlik uyda, u ham uy chuqurda. Hozir yer debetidagi zamonaviy qilganimiz 25 yotak, bu oldidagi uchastka. Bor, hozir ikkalasini ko'rsatish imkoni bor. Ikkalasini ko'rsatish imkoniyati bor. Videodan yiroqlashmaymiz, bo'lmasam Otabek aka, endi hozir bu mana o'sha 8 yillik limonlarimiz hamda yer yuzasidagi sixonamiz. Balandliklari buni balandligi 6 metr. 6 metr. Bu mana baland bo'lgan ekan. O'ta baland qilganimiz biz bundan 8 yil oldin limonni yedibetiga chiqarmasdan oldin pechka vazifasida bajaradi deb turib, atrofiga pishgan g'ish urib turib 3 metr pastga tushirdik. Endi buni 35 yil 40 yil yashaydigan daraxt bu. Endi buni mana 20 yillik uni bizdan keyingi qishloqlarda 20 yilda 25 yildan o'tgan 30 yillik, 150 yillik, 180 yillik terlayotgan ko'chatlar bor. O'sha yoshdagi. O'sha 35 yilga, o'sha 30 yilga borgan yoshli ko'chatlar. 180 gradan o'shalar meva olyaptiki, biz o'shani ko'rib kelib turib, mununi orasini biz hozirgi tavsiya qilayotganimiz 4ga 3, o'rtaga bitta 5 yulduz qilib turib, ko'chatni ekib ketganmiz. Mana endi 8 yillik ko'chatda mana 120 kilo, 130 kilocha meva olyapmizmi? Endi bu yilgi kuzda mununi orasini bittadan chiqaramiz. Ko'chat 4ga 3 qoladi. Ha, o'tta janadi. Ha, endi bittadan chiqib bo'lgan sari yengillatiladi. Katta bo'lgan sari bu yengillatiladi. Endi shuning uchun buni ko'chat uzoq turish uchun mana ko'ryapsiz, ko'chat ekilgan yerdan 50 sm, yarim metr pastda suv chiqayotgan joy. Mana endi ko'chatlar bu tomiri mana tamasi tashqariga to'g'ri panjasiga o'xshab turib, tashqariga chiqib ketish kerak. Mana bunday ochib turish kerak tomirlar. Tomir asosiy tomirlar. Asosiy hammasida aylantirib ko'rsalaring mana tomir yerni betida to'g'ri panjasida turish kerakki, buni tomirlar o'zini muhofaza qilish uchun ishlatiladi. Buni tomirdan oziqaga ketayotgan tomirlar oziq olish uchun ishlatiladi. Shuning uchun buni suv ezmadimi, buni qora son degan kasal, tomir kasal suv ezishdan keladi. Suv buni suv ichadigan supa joy bo'lish kerakki, suvni pastdan yarim metr pastdan. Demak, tekis holatda bo'lmaydi. Tekis holatda. Ko'p joydan ko'rdim, tekis holatda suv ham yoppa-yoppa. Ana shularga 5 yil, 6 yilda ko'chatlar o'lishni boshlaydi. Ba'zi ko'chatlar 5 yil, 6 yilga ham yetib bormaydi. Hozir bu hosilni qarang, bu duvaragmi endi bu? Bu endi o'sha keyingi hosillar mana. Bu uch bo'lgan. Mana keyingi hosillar mana mash holatdagi sotib turgani. Bu hozir pishdi bu. Ha, bu pishdi. Mana haligi birinchi ekinchisi uzi bo'lgandan keyingi mana tagidagi qolgan hosillar bular. Endi yozi bilan mana bitta ikkita mevasi bormi degan odamga mana orqa tarafdan quladi, davlinasi bor. Mahalla ko'y so'rab turadi. Svej ustidan uzib beraveramiz. Mana u mana yangi mevalar mana pishdi boshlagan. Yangi hosillar ham bor. Mana shu ko'chatlardan aytgan hosil. Hozirgi holati 4ga 3 sxemada bo'lgan. Monolarning orasi 4. Hammasi 4. Mana naqasiga orasini 3 qilganmiz. Shu 3imiz ham kichkinalik qilyotganini faktik ko'zimiz bilan ko'rib, shuning uchun 4ga 4 deb turib ko'chatdi. Tavsiya qilyapmiz. U 4ga 4 degan ma'lum bir vaqtdan keyin muhozirga o'xshab oralatib olinadimi keyin? 4ga 4ni 10 yilga borgandan keyin shu 15 yillikka, 10 yildan 15 yillikda orasida 4dan ham kerak bo'lsa olib turib 7 metr, 8 metrga qo'yamizda holatga qarab. O'shanda kengayishiga qarab. Kengayishiga shu ko'chatni mo tarbiya qilib shu vaqtda olib borishga qarab. Aslida 150 kilo, 180 kilo birta tup limon beryaptimi? 4 tup ekilmakda ektib ekiladi. 4 tup hosilni bundan beraveradi. Beraveradi. Ko'chat holat chiroyli turadi. Yaxshi. Bu hozir mana duvariy bo'lsa-da
Hidlari juda chiroyli. Endi azgina tana doqir-doqirligi bor, ha? Tana doqir-doqirligi bo'ladi. Yo'q, sorti shunaqami? Yo'q, yo'q. Soti o'ta tekis chiroyli limon, tiniq limon. Bu endi buni dvorak hisobida qishi bilan bu kun ko'rmagan teri to'lishmagan. To'lishmagan, taranglashmagan. Qishi bilan bunga hech qanday oziq yo'q, o'zini holatida turadi. Hozir borib meni yerdi betiga to'rga to'rdi. Biz tavsiya qilayotganimiz, biz ikkiga ikki qilib turib, hammaga ektiryapmiz-da. Buni hozir boshida tepasi uni tushuntirib o'taman. Bo'ldi, bo'lmasa o'sha joyga boramiz, yana videodan yiroqlashish yo'q, hali ma'lumotlari zo'ri bizda. Otabek aka, endi bu yer yuzasidagi qilingan teplitsa. Balandligidan o'zi ma'lum, ochiq joydagi. Endi buni o'sha ekilish stili haqida ham ozgina ma'lumot bersak. Buni hozir biz yerni betiga, misol 80 sotik, 60 sotik yerni mevasini biz bitta joyda to'plab turib, yerni betida olayotganimiz, hozir mana ikkiga ikki qilib ekkanmiz ko'chatda. Bu ikkalasini oralig'i 2 metr. Orasi 2, buni 4 yasharlik ko'chat. Bulardan 30 kilo, 35 kilo meva olindi deydi. Bor, yana shunaqa bor. Bu yilgi yilda yana o'sha 35 kilo meva beradigan ko'chatlar bular, 4 yasharga to'lgan ko'chatlar bular. Endi qarab qo'yingki, mununi 2 yil mununi o'rtasiga yetib kelguncha, bu bilan bu ko'chatning o'rtasiga yana 2 yil yetib kelguncha, buni o'zi 40 kilodan 2 yil bergani 80 kilo limon beryapti. Keyin biz orasidan bittasini olib tashlayapmiz-da, keyin ko'chat buyog'i 4 ga qolyapti. Ikkalasi qolyapti 4 ga. Ha, buni o'rtadan bitta chiqib ketadi-da, buni 4 ga qoladi. Endi buni orasidan bu ko'chat bilan bu ko'chat 4, buni o'rtasiga 5 yulduz qilib turib, buni shaxmat usulida ekilgan. Shaxmatdan o'shanga e'tibor berdim, hozir shaxmat usulida ekilgan ekan. Endi mana Maşette 25 sotik yer bo'lsa 400 gerekli ko'chat bor ekan. Endi mana 40 kilodan hisoblaganingizda 20 tonnaga borib qo'yapti. 25 sotik yer degan 25 sotik. Agar endi bu 1 gektar yerda bo'ladigan bo'lsa 1844 ta ko'chat tushadi. Bu 1844 ta ko'chat degan endi 40 ga ko'paytiradigan bo'lsangiz o'zi hasdagan katta narsa emas. Buni daromadi o'sha 80 tonna 100 tonnaga gektari oboradi degan narsani biz tajribadan qilib chiqib turib, mana kengaytirib qilyotirgan yerimiz. Mana shu mana uyimizdagi uchastka. Uchastka shunday. Hozir mana e'tibor qarab turibman, o'zi aslida limonga go'yni suyadi deyilgan. Hozir agatlarimizga, har bir agatimizga go'yni tashalgan ekan. Bu chuqur kavlangan mununi ko'chatda sizga har bittasini mana ko'chat ekildimi? Mana shu ko'chatda mana shu tomirlar hozirgi aytgandek holatda. Mana tomiri ko'rinib turibdiki, yerda qolyapti-da mununi supa. Bu supası bo'lyapti 1.20, 1.30, undan keyin emas. Endi bunularni biz 50 sm chuqurlaganimizda go'ng bosganmiz. Yarim metr pastdan buni to'la go'ng. Bunini yangi go'ng bosiladi. Yangi svejiy go'ng, mol go'ngi bo'lsa ham, qo'y go'ngi bo'lsa ham, ertaga avgust oyiga yetmay, buning tomiri bunga yetib keldimi? 3 marta suv ichmaydi, 1 marta suv ichadi. Zakni ushlab turadi. Eng haligi toshlarli yerlarda namgarchilikni saqlab turgani zo'r. Ha, zo'r. Bu oziqani ham aytgan narsani oziqani beradi. Hosildorlikni oshiradi, tabiiy o'zimizni mineral o'g'it. Tushunarli. Ortiqcha bunga aytaqa ximikat dorilar shart emas. Ximikatlar faqat mununi mevani ushlatishga, kasalligiga qarshi sepiladi xolos. Asosan shirada endi buni kasalligi. Asosiy shira kasali bor. Yana bir ikki kasallari bor. Hammasini bizga kimga nima kerak bo'lsa, hamma ma'lumotni to'liq maslahat beramiz. Endi mana yerni betiga qilgan nimaniki 4 metrlik balanda qilganmiz. Turba bilan turbaning orasi 7 metr. 7 metr yerga mana 3 qatar ko'chat ekib ketyapti. Endi bu biz aytgan narsani aytgan hosilni beradigan darajadagi eng standartdagi narsa shu. Tushunarli. Demak, aziz obunachilar, mana ko'rib turganingizdek, limonlarimizni tagiga pushta qilishimiz shart ekan. Ko'p videolarda ko'rdik, tekis holatida go'ngni solib suvni yoppa hayda voryapti. Demak, bu mutaxassisimiz aytishi bo'yicha 5 yilda u rasvo chiqar ekan. Qanchaki tagini quruq saqlab, yon tomondan namgarchilik beradigan bo'lsak, o'sha 10 yil, 30 yil degan ko'chatlarimizni bemalol eplashimiz mumkin ekan. Mana shu holatda 30 yil, 40 yilgacha ko'chat hech qachon kasal bo'lmaydi ekan. Buni 100% bu tajribamizdan o'tib chiqqan narsa. Buni shu qora savoq bo'lib turib, hammada kasallik boshlandi, buni ham Avqazga borib o'rganib keldik. Bu kasalda ham Avqazga borib o'rganib keldikki, buni ko'chatda har bitta ko'chatda buni nafas oladigan qalamcha qilingan etdagi mana bitta bulg'i degan narsa bo'ladi. Tomir. Bizda odamlar o'shani bilmayapti-da, chuqur qilib turib, shuni tekis yerga ekib qo'yib turib, suvni qo'yapti. Suvda buni go'ngda hamma sho'ri, soda mineral o'g'it sho'ri hammasi tanaga kelyapti-da, buni ko'chatni bulni degan yerdan ko'chatni tanasiga sizib kiryaptimi? Qizil o'zak bo'lib turib, bu o'sha yerni tagidan 15-20 sm pastroq qora halqa bo'ldi, erishni boshlamadi. Buyundan keyin ko'chat umumiy yaramaydi, bo'ldi, chiqarib olib tashlash kerak. Tushunarli. Shuning uchun ko'chat ekishda adashmaslik kerak.
engilamışı. İkincisi köçetlerde 7 yıl, 6 yıl terbiye bile mevkimi den köçetler var. Bunu kendi farklı varış mümkün onu? Köçette elini kılıyatırken adam, mesela onu bir tane erkek şah olsa, bunu aldı mı köçet kılıçtı, bilgen bilmeyen adam, hakla kendine şart kesi yaptı da ek yaptı mı, bu köçet bu oldu dedi, açık satılı yaptı. Erkek şahtan kılıngan köçet? Erkek şahtan, özü köçet hamasi erkek şahtan buladı. Erkek şahtan kayıttan kayıttan geçip alınış gerek de yeri var. Ona şahtan kılınan köçetler var. Ona şahtan kılınan köçetleriniz 7 yılda tükeydi ömrü. Onda daha şimdi onun köçeti yaşayış nasıl belirlediğin erkek şah yok onda. Köçeti devam istediğin nasıl yok. Çünkü bunu erkek şahtan kılınan kalınca erkek şahtan orta şahı da. Şimdi bunu kayıttan alışım gerek deyiş gerek de o şey alınan gerek, joydan alış gerek. Bu erkek şah fakat nasıl sürücü şah. Bunu kestiniz, ona şah taşlak bir doğradı meyve. Kestiniz, ona şah taşlak bir doğradı bu meyve. Meyve gata olur. Özü bir de üç gün alalım. Sürücü şah bulur. Sürücü şah bulur. Şunerli. Şunun için köçetten adaşması gerek. Kalınca kıyımda bilgen adam bilgen şahtan alıp koyuşu gerek. Şunerli. Aziz abunacılar, ben otobiyakamızda ben şu video devamında numaraları çıkıp durdu. Bemalol maslahat kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'chatni eng sifatlisi zarur bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Aka, sizdan bir iltimos qilaman, sababi ko'p obunachilarimiz mana yaqinda qulpinoy sohasini chiqardik. Ko'p odam telefon qilib tusha olmayapman, zaynat ko'rsatayotgan narsa bo'lyapti. Imkon qadar javob berib, yoshmi, qarimi, oladimi, olmaydimi bergan savollarga imkon qadar javob berib turasiz. Baholasa uni javob beramiz. 24 soat telefonimiz ishlaydi. Salomat bo'ling. Qachon bittasi ishlamasa bittasi ishlaydi. Ikkita nomer qo'yamiz. Ikkita nomer qo'yamiz. Bitta nomer o'g'ilchada, bittasi o'zim menda. Shu men bilgan narsani o'g'ilcham yo'qdi biladi. Tushunarli. Men o'zim ham qachon bo'lsa shu bizdan ko'chat olmaganlar uchun ham bizdan ko'chat olish shart emas. Lemon haqidagi kimning qanaqa savol javobi bo'lsa aytamiz. Salomat bo'ling aka, ishlaringizga omad. Xo'p, salomat bo'ling. Aziz obunachilar, ma'lumotlarni menimcha zo'ri bo'ldi shekilli. Mana shunaqangi dehqonchiliklarni rivojlantirib, o'sha o'zimizni budjetimizni, oilamizni tebratish uchun yaxshigina biznes desak ham bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.